assalomu alaykum pazanda uz kanalimizga xush kelibsiz bugun juda ham mazali yumshoqgina, ichlari suvli bo'lib chiqadigan juda oson tayyorlanadigan dangasalar taomi tayyorlaymiz buning uchun xamir tayyorlab olamiz suvga tuz solib namakob suv tayyorlaymiz va unni ustiga quyamiz yana 3 to'rt osh qoshiqda o'simlik yoki zaytun yog'i quyib yumshoqroq xamir qorib olamiz sariyog' solsanglar ham bo'ladi albatta xohlasanglar sariyog' solinglar yumshoq xamir bo'ladi ikkiga bo'lib xonada biroz tindiramiz qiymasiga esa ismaloqni maydaroq qilib to'g'rab olamiz yana boshqa ko'katlar qo'shishingiz ko ham mumkin mayda to'ralgan piyoz tuz ziravorlar va yana ozroq o'simlik yoki zaytun yog'i qo'shib aralashtirmasdan chetroqqa olib qo'yamiz tingan zuvalamizga esa ozroq un sepib katta qilib mantiga yoygan qalinlikda yoyib olamiz va yana o'simlik yog'i quyib yaxshilab surtib olamiz saryog'dan ko'ra o'simlik yog'ida yana yam yaxshi chiqadi deb o'ylayman mana endi qiymani aralashtirsak bo'ladi ezmasdan ehtiyotkorlik bilan aralashtirib olamiz yog'langan xamir ustiga solib tekislab yoyib chiqamiz mana shu xamirdan ikkita rulet tayyorlashimiz kerak shuning uchun o'rtasidagi qiymani ochib qo'yamiz ehtiyotkorlik bilan qattiq o'ramasdan o'z holicha rulet qilib o'raymiz xamirni aytganimdek ikkiga bo'lib olib ikkita xonim tayyorlaymiz har bir zuvaladan to'rttadan jami sakkizta xonim chiqadi duxovka listiga terib ustiga tuxum yoki tuxum sarig'i surtamiz kunjut yoki sedani sepib duxovkada ikki yuz gradusda yigirma minut davomida pishirib olamiz mana dangasa somsa yoki duxovkada xonim desak ham bo'ladi tayyor bo'ldi kesib dasturxonga tortishimiz mumkin bu bitta zuvaladan chiqqan somsalar edi ikkinchi zuvaladan ham yana xuddi shuncha somsa bo'ladi bitta oilaga bemalol yetadi deb o'ylayman o'zi judayam yumshoq ichlari сочный judayam mazali chiqadi ayniqsa qariyalarga tayyorlab bersanglar yumshoqqina judayam yoqadi deb o'ylayman albatta tayyorlab ko'rishinlarni tavsiya qilaman endi esa yoqimli ishtahat ilab keyingi videolarda ko'rishguncha xayrlashamiz